Tekin pullarımız g'olibini birinchi bo'lib aniqlab olamiz. Bilasiz, har bitta videoda 3 ta odamga tekinga pul o'tkazib beraman va keyin sekin videoni, ya'ni sayt haqida obzorni boshlayman. Xo'p, hozir bilan sizlar bilan 3 ta odamni aniqlaymiz. Prosta kommentariy qoldirib, like bosib, obuna bo'lgan odamlar pul yutib olishi mumkin. Birinchi g'olibimiz Xolmurodov. Xolmurod akkaunt egasi bizdan 5000 pul yutib oldi. Ara 239 akkaunt egasi 5000 va Nasiba Kattaboyeva akkaunt egasi 5000 pul yutib oldi. Albatta, kartalarni tashlab biz bilan bog'lansib, pullarni o'tkazib beramiz. Saytdan ro'yxatdan o'tishni bilmayotganlar uchun sizlar opisiyada ssilka orqali kirganingizda keyin mana shunaqa holat chiqadi. Chiqqanidan keyin siz birinchiga telefon raqamingizni kiritishingiz kerak bo'ladi. Siz o'zingiz kim bo'ladimi, do'stingiz kim, umuman farqi yo'q do'stlar. Ikkinchi joyga esa parol o'ylab topishingiz kerak. Ya'ni akkauntingizga kirishingiz uchun parol, bu albatta sizning xavfsizligingiz uchun eng kamida 6 xonali bo'lish kerak. Va taklif kodi degan joyga bo'lsa, siz mana shu kodni qo'yishingiz kerak bo'ladi bexato qilib va tasdiq kodi degan joyga esa mana bu rasmda qanaqa kod chiqsa, ana shuni kiritasiz. Misol uchun hozir 2024, ya'ni 2024 degan kod chiqdi. Ustiga bosadigan bo'lsangiz, boshqa kod beradi. Agar misol shunaqa holat bo'ladi, kodga tushunmay qolasiz. Aynan shunaqa paytda ustiga bir marta bossangiz, sizga boshqacha kod beradi. Mana misol hozir 3948 chiqdi. 3948 deb turib, ro'yxatdan o'tish tugmachasi bosib, ro'yxatdan o'tsiz bo'ladi va tizimga kirish bo'limi orqali bo'lsa, siz o'zingizga akkauntingizga kirishingiz mumkin. Misol uchun akkauntga kiritasiz, telefon raqamingiz va o'sha o'ylab topgan parolingiz va tasdiq kod degan joyga, yana mana shu joyga qaysi raqam kod chiqdi shuni kiritib, tizimga kirish tugmachasini bosib, akkauntga kirsangiz bo'ladi. Ko'pchilik o'zingiz sarmoya kiritib qurilma sotib olmasiz bu saytda dedionlar uchun hozir sizlar bilan sarmoya kiritaman va o'sha 35 dollar, ya'ni 450 ming so'mlik qurilmasi sotib olaman. Ya'ni ko'pchilik kutib o'tirganlar ham bor oramizda, chunki bu odam sarmoya kiritsin, keyin kiritaman, bu odam kiritmayapti, demak xavflilikka bo'lishi mumkin. Xo'p, hozir sizlar bilan birgalikda sarmoya kiritaman. Uning uchun qanaqa qilib sarmoya kiritamiz va bu saytda qanaqa qilib pul ishlaymiz, sizlarga ozroq ma'lumot berib o'taman. Bu saytda biz prostata kundalik daromad olishimiz mumkin. Ya'ni biz ichida saytni ichida shunaqa o'zini qurilmalarini sotib olib, biz bu saytda shunaqa pul ishlasak bo'ladi. Ya'ni biz eng kamida saytga 35 dollar sarmoya kiritib turib, biz kundalik daromad, ya'ni pul ishlashni boshlasak bo'ladi. Agar biz 35 dollar kiritadigan bo'lsak, kuniga 15 ming so'mdan pul ishlaymiz, ya'ni 450 ming sarmoya kiritib 15 mingdan pul ishlaymiz. Bu degani bir oyda 450 ming ishlaymiz degani. Xo'p, xuddi shu tariqa biz sarmoya kiritib pul ishlashimiz mumkin. Bu joyda mana hali eng oxirgilari ochilmagan va undan keyingilari ham bor. Mana 125 dollarligi bor, 35 dollardan keyin va bu joyda 375 dollarligi bor. Xo'p, qanaqa qilib sarmoya kiritamiz videolar uchun hisob bo'limiga o'tganimizdan keyin biz bu joyda zaryadlash degan tugmachani ustiga bosishimiz kerak bo'ladi. Va bu joyda tanlaymiz, qaysi biri kerak, 35 dollar, 125 dollar, xullas. Men 35 dollar tanlayman va bu joyda Xalq banki 100 teki bank to'lovi kiritsak bo'ladi. Sizlar bilan men albatta bank to'lovini bosib sarmoya kiritaman. Chunki men sarmoyani shu nima orqali qilaman, nima deydi? Plastik kartamiz, bizni karta orqali kirib qilaman. Xo'p, va menga aytyapti, shu kartaga deyapti, ya'ni nusxa ko'chirish olish, mana shu kartani nusxa qilib, ya'ni kopiya qilib, mana shuncha pul o'tkiz deyapti. Xo'p, buni nusxa qilib olaman va telefonimdan to'g'riroq pul o'tkazamiz, kompyuterdan pul o'tkaza olmayman, bilasizlar. Telefondan pul o'tkazib olaman. Va uje nima qilganimizni, ya'ni o'tkazgan pulimni mana uje joyladim. 19:58, ya'ni soat hozir 7:59 oldi. Bu 7:58. Xo'p, pul o'tkazildi. Endi mana yuklaganimizdan keyin chekra screenshotini yukladim. Pastda yuklash tugmachasi orqali yuklaysiz bo'ladi albatta. Va yuklagandan keyin mana endi yuklash muvaffaqiyatli dedi. Endi orqaga qaytadigan bo'lsak, uje hozir pullarimiz kelib tushmaydi sirasi. Adminlar tasdiqlashi kerak bo'ladi. Xos tasdiqlagandan keyin videoni davom ettiramiz yana. Va mana do'stlar, ko'rishinglar mumkin, hisobimizda uje 35 dollar pul kelib tushdi. Va endi biz bu pullarga hozir birgalikda qurilma sotib olamiz. Ya'ni hozir hisobimizda 449 ming pul bor. Invest bo'limiga o'tamiz, o'tganimizdan keyin o'sha 35 dollarning tagida hozir investitsiya qiling deb bosamiz va bu joyda biz jami hisobda 900 dollar pul ishlaymiz ekan, albatta bu sayt 720 kun ishlab beradigan bo'lsa. Xo'p, endi hozir investitsiya qiling deb bosamiz va yuborishni bosamiz. Va uje mana biz hisobimizga mana jarayondagi o'zgardi, ko'rishinglar mumkin, bizga uje investitsion yozuvlar bo'limida bizga qurilma berildi. Balansimizga o'tadigan bo'lsa, uje pul yo'q. Ya'ni bizning pulimiz uje ketdi. Shu nima uchun? Investitsiya uchun. Endi biz har kuni 1 dollar 20 sentdan pul ishlab borishimiz mumkin, ya'ni ishlab borishim mumkin. Va o'sha har kuni uje pullar kelib tushadi va men pulim 10 dollarga yetganda pul yechib olsam bo'ladi. Qana qilib yechib olaman deydiganlar uchun hisob bo'limiga o'tib turib, chiqib ketish bosamiz va chiqib ketish bosganingizdan keyin do'stlar, uje siladi, sirasi parol qo'yin deydi. 6 xonali parol qo'yasizlar va mana bu joy orqali oldida bog'lash degan tugmacha bo'ladi. O'shani bosganingizdan keyin
siz o'zingizning bank kartangizni qo'shishingiz kerak bo'ladi. Agar qo'sha olmasangiz, men bilan Telegram orqali bog'lansangiz, men qo'shishda yordam beraman. Va yechib olish miqdori degan joyga kirayli miqdor yozasiz. Misol uchun 30 dollar yechmoqchi bo'lsangiz, 30 dollar deb yozasiz va parol olib tashlash degan joyga esa o'sha siz pul yechish bosganingizda o'sha sizga parol qo'ydigan bo'ladi. O'sha qo'ygan parolingizni bu joyga kiritishingiz kerak bo'ladi. Va kiritganingizdan keyin pastda qonun-qoida bilan bir tanishtirib qo'yavering. Sizlarga maslahatim, chunki mana aytibdi, pul yechishda 10-15% komissiya bor deyapti. Ya'ni siz 100 dollar yechadigan bo'lsa, 15 dollar komissiya oladi. Va olib tashlash vaqti degan joyida ertalab 7 dan kechki 7 gacha yetishingiz mumkin. Va kundalik pul topish vaqtlari, ya'ni siz kuniga bir marta pul yecha olasiz. Misol ertalab soat 8 da bir pul yechdingizmi, kechpayt yana pul yecha olmaysiz, ertasi kuni yecha olasiz. Va eng kamida hisobingizda 10 dollar pul bo'lganda saytdan pullar yecha olasiz bo'ladi va maksimal soat 48 soat davomida pullaringiz kelib tushadi. Va agar sizda pullaringiz qaytarib olish, xullas muammo bo'ladigan bo'lsa, pul yechish deyapti, Telegram orqali biz bilan bog'laning deyapti. Telegram orqali qanaqa bog'lanaman deydiganlar uchun mana bu joyda onlayn xizmat bor. Ustiga bosadigan bo'lsangiz, sizda mana hamma adminlarni chiqarib beradi. Kani, Saka, Adam, Adam, Kas, Emma degan, xullas Telegram orqali shular bilan bog'lansangiz bo'ladi va siz har kuni sarmoyasiz kundalik ro'yxatda uchtadan tugmachani ustiga bosib, mana kundalik pullar olsangiz bo'ladi. Hisob bo'limiga o'tadigan bo'lsangiz, mana bizga yana 1 sent, ya'ni 10 sent pul beriladi. Ya'ni hisobga kelsa, o'zbek so'mida 1200 so'm pul oladi. Xullas shunaqa. Bu kalendarni bossangiz xuddi shunaqa pul beriladi. Jamoa bo'lim orqali do'stingiz taklif qilib kirishingiz bo'ladi sayt tomonidan. Mana bu joy orqali tillarni o'zgartirsangiz bo'ladi. Ruscha qilasizmi, qirg'izcha qilasizmi, bu o'zingizga bog'liq. Menimcha tushuntiradigan joylari qolmadi. Bu joy orqali dokumentlarni ko'rsangiz bo'ladi. Dokument emas, shunaqa nimalar ekan. Ma'lumotlar, ya'ni qisqa-qisqa savollarga javoblar. Shu joy orqali javoblarni olib borsangiz bo'laveradi. Menimcha hammasi tushunarli bo'ldiga umiddaman. Menimcha hech qanaqa savollar qolmadi. Pullarga prosta sarmoya kiritasiz, kundalik daromad olasiz bo'ldi. Nimadir qilishingiz shart emas. Avtomatik pullaringiz kelib tushaveradi, do'stlar. Sizlar nimanidir kutishingiz shart emas, ezishingiz shart emas. Mana bu oxirdagilar hali beri ochilmagan. Bular albatta ochilgandan keyin sarmoya kiritib pul ishlasangiz bo'ladi. Hozircha sizlar o'sha eng kam 35 dollarlikni sotib olib, xolasizlar 125 dollar sotib olib, xullas qaysining pulingiz esa shuni sotib olib pul ishlashingiz mumkin. Hammaga rahmat, do'stlar. Salomat bo'linglar.